Sha la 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 la, sha la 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 la, u u, sha la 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 la. Xushvaqt, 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 ey xushvaqt, xushvaqt. Sha la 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 la. Ha, hozir chiqyapman, hozir. Mana boryapman-ku man. Chaqiraveradi. Bir marta chaqiring, yetadi. Chiqmaysanmi tezroq? Sud bo'layotgandan xabaring bormi? Ha, mana Yur, sudga odamlar qarab o'tiribdi. Mana yur, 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 yuring, yuring, mana yuring, mana. Qarang, qadam tashlayapman. Qadam tashlayapman, demak yuryapman. Nervimga tegma, yur ertaroq, tezroq yur. Bek emasmi, bu tarafga emasmi? Bu Ha, tarafga mayli, yur. boraylik. Yur. Bu tarafga. Shu nimadir kam emasmi? Nima kam? Qani ana darmaydi ukang, Masha. Ukam? Ha, uka anavi bunday taxtachaga qo'yiladi, bunday to'g'ri aytdim, bunday vilka olib yeydi, ha? O'zingni dushman qilyapsan, bacha. Qani ukang deyapman. Ha, Mashrabda aytyapsiz. Ha. Ha, uyda o'tirgandir, bilmasam man. Ha, chaqir, bo'l, odamlar qarab o'tiribdi sudga. Ha, bo'pti, hozir telefon qilaman. Telefon qil, bo'l, tezroq. Telefon pul tugagan. Telefon o'zgardi. Bularni telefonini ham puli yo'q endi. Va, tezlash. Kodi nechi buni? Kodi. Tug'ilgan yilim. Man qayerdan bilaman tug'ilganingizni? Kodi nechi buni? Xotinimni tug'ilgan yili. E, a bu kodi yo'q-ku buni. Mani xotinim bormi? Day, tez telefon qil. Ha, ayting, hazil qilmang, ayting kodini, tering. Tez bo'l, tez, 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 tez chiqsin, odam qarab o'tiribdi. Hozir. Mana. Mana. Hozir, man bitta E, man senga ukangga telefon qil dedim. Hozir shoshmang, mana ozgina qol, hozir yutqizay, hozir birdan telefon qilaman. Ha, bo'pti, mana. Alo. Ha, Mashrab, ke sud bo'lyapti ekan begim, ha bu raisim kutib o'tiribdi. Chiqmaysanmi tez-tez? Ey. Ha aka, u soqolni oldi, sumkalar tayyor, sochlar olingan, shu bitta mana bu qurg'ur tursiq qurmayapti. Shu kursi bilan hozir aka tayyor bo'lib qoldim, chiqaman hozir. Yi, man bir soatdan beri o'tiribman, mana bu Darmet akam pechkani qo'shmagan-ku. Shunaqa qilsam qurib qolardi. Ha, mayli, bir marta kiymasdan chiqib ketsam hech narsa qilmasdi. Aka, keldim, uzrda, shu sal nam qilib qoldi, lekin kiyib keldim aka, muhimi. Ho'l bo'lsam kiyib keldim. Ey, farosatli qilsin. Boshlang, siz ham tez-tez, vaqtimiz yo'q bizning. Demak, ahli jamoa, bugungi sudni ochiq deb e'lon qilaman. Qarsaklaringlar. E, bu ahli jamoat deydi va biza ikki kishi-ku biza. Tengaymi, deyman. Ha, bo'pti, qarsak cholaylik, shuni sazasi bo'lmasin. Rahmat, rahmat. San xushvaqt Mashrab bilan Ozodni majburlab urushtirganing, ularni zo'ravonlik qilganing uchun 15 kun uy qamog'iga qamalasan. Aka, bu sizni hozir jazolayaptimi yo mukofotmi, nima bu, tushunmadim. Bu tentak bu jinmi bu? Ana u Anoshkani ham uyini shu yoq bo'lgan. Ya, вообще chichib yubordingiz, bor. Boring, keting ana. Ana sohiba chaqiradi. Boring xotiningizni. Yo'q, qaror qat'iy, shikoyatga o'rin yo'q. Sud yopildi. Qara, qara, qara. Xushvaqt, men sen ko'tingni ochaman deganimda Mashrab bu yoqqa. O'zidan so'raymiz. Rais. Mana shu seni urdimi yo'qmi? Ha, uradi. Yomon urdimi? Qanday urdi? Tasvirlab ber. Basharalar u yoq bu yoq, u men sizga ko'rsata olmayman. Urib tashladi, to'g'rimi? Mana endi man seni ko'tingni ochdim baribir. Endi manga hech narsa deya olmaysan. Aldayapti rais, ishonmang. Nimaga birovlarni aldaysan, Mashrab? Hozir sen rais bo'g'onga yolg'on gapiryapsan. Aldayapsan-ku, Mashrab, birovlar. Mashrab, yuribsan-ku, Mashrab. Yoki qashli. Ha, rais borku, iflos. Shunchalar xotini bilan go'sht yeyishyapti. Ba'zan ana kuchuk ham borki, tinmayapti-da. Bitta o'ris kuchukcha bilan ak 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 qiladi, gapni gapga qo'shmay. Nima dedi? Nimaga urush qildi? Qachon urush qilyapti? Nimaga rais xotinidan kaltak yeyapti? Bilmadim-da, shunday bir g'iybatdan qolib ketdim-da men. Ana shu kuchugingni borku, Rexni karslarga sotib yuborish kerak. Har nima pul bo'ladi-da. Lekin aka shu kuchuk sizni juda yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi? Ha. Biladi-da ichimda suyak borligini. Bu sigiri ham bor ekan. 4ta yelini har bittasi 1 litrdan sut bersa ham, hop, kalkulyatorga tashlaylik qani. 1 litrdan sut bersa ham 4 litr bir kunda, bir kunda 2 marta sog'oladi, 8 litr. 10 kunda 80 litr. Bir oyda 240 litr. Bir yilda 800 litr sut. Buni to'rtta sigiri bor. 3,6 litr sut bo'ladi. Uni bir yilga ko'paytirsa 8,5 million puli bo'ladi. 10 yilda bu 86 million puli bo'ladi. Bu lekin foyda solig'i to'lamaydi. Hech qanaqa soliq to'lamaydi. Hali tashqarida g'ishi ham bor. Bu точно halollarni topmayapti-da shu. Hali ko'chada g'ishi ham bor buni. Buni ham ko'tini ochadi.